yana bitta yangi modelimiz o'rtoqlar hozir sizlarga bu modelimizni ham obzor qilib beraman obzor qilishdan oldin sizlardan bitta iltimos qilamiz o'zinglar bu modelimizga bitta ko'rib reaksiya orqali baho berasizlar Krasovka modelimiz o'rtoqlar ranglarni kombinatsiyasiga e'tibor berasizlar Juda ham chiroyli chiqdi Nabuk замыш коja kombinatsiya qilingan ranglar ham o'rtoqlar to'mli синий korechniy, болотовый rang, бежевый rang kombinatsiya qilingan ichlari ham koja podoshvani rangi ham oyoq kiyimni rangiga juda ham mos bo'lib tushgan ko'ryapsizlar ham sifatli podoshva podosh 40 dan 44 gacha razmerlarimiz bor bu modelimizni o'rtoqlar ikkinchi varianti bor farqi podoshvasida qolgan joylari bir xil razmerlari ham bir xil 40 dan 44 gacha podoshva, tep podoshva yumshoq ham захоd qazmaydi bemalol yomg'irgarchilikka ham kissanlar bo'ladi bu modelimizni suv o'tqazmaydi zamish bilan nabuklari o'zini holatini yo'qotmaydi hozirgi sizlarga ko'rsatib o'tgan modelimizni qanaq qilib tozalasa bo'ladi ya'ni уход qilsa bo'ladi bunga bitta бесet sprey bilan o'rtoqlar замушный gubка olib olsanlar o'zini maxsus gubkasini bo'ldi shu bilan tozalab уход qilib bemalol kiyib yursanglar bo'ladi ancha yillarga xizmat qiladi hammalarga shunaqa эксклюзивный modellarimizni tavsiya qilamiz